Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. OnePlus kompaniyasi Nord SE 2 5G modelini taqdim etdi. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Bundan yarım yıl avval OnePlus o'zining Nord 2 5G smartfonunu taqdim etgan edi. Nord SE 5G esa birinchi Nord qurilmasining to'g'ridan-to'g'ri davomchisi edi. Endi kompaniya Nord 2 modelining asosiy xususiyatlarini yangi qurilmaga qayta qadoqladi. OnePlus Nord SE 2 5G Nord 2 5G ning yangilangan versiyasi hisoblanadi. Bu yerda SE so'zi Core Edition ma'nosini bildiradi. Qurilma Nord 2 kabi 90 Hz ekran yangilanish chastotasida ishlovchi 6.43 dyumli AMOLED displey hamda 65 vatta quvvat oluvchi 4500 mAh sig'imli akkumulyator bilan jihozlangan. Yangilik sifatida unga Dimensity 900 chipi va yangi kameralar o'rnatilgan. Shuningdek, Nord 2 modeldan farqli olarak yangi modelga microSD uyasi va 3.5 mm'lik audio jack o'rnatilgan. Qolaversa korpus qalinligi ham 7.18 mm ga qisqargan. Qurilmaga 64 megapikselli asosiy kamera, 8 megapikselli ultra keng burchakli kamera hamda 2 megapikselli makro kamera o'rnatilgan. Old paneldagi selfie kameraning rezolyutsiyasi 16 megapikseldan 32 megapikselga oshgan. Smartfondagi MediaTek Dimensity 900 chipi 6 va 8 GB tezkor hamda 128 GB doimiy xotiraga ega. Xotirani microSD kartasi bilan kengaytirish mumkin. Qurilma Android 12 operatsion tizimiga asoslangan Oxygen OS 11.3 grafik qobig'ida ishlaydi. OnePlus Nord SE 2 5G smartfoni Gray Mirror va Bahama Blue ranglarida taqdim etildi. Uning narxi 6128 talik 349 eurodan boshlanadi. Smartfon 22 fevraldan Hindiston bozorida sotuvga chiqqan. 10 martda esa Yevropa bozorida sotila boshlaydi. Ushbu smartfon haqidagi bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringizni izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.